yomonlik tilash, birovni qarg'ashlikni bizning dinimiz islom qoralaydi. Rasululloh alayhi salomga har qancha zulm qilganlarni ham Rasululloh alayhi salom qarg'amadilar, yomonlamadilar. Duoibad qilmadilar Rasululloh alayhi salom. Bugun qarg'ash degan narsa bizda oddiy hol bo'lib qolyapti. Xor bo'lsin, palon bo'lsin, pokun bo'lsin, yo'q. Mevali daraxtdan misol qilib ol deydi. Mevali daraxtga o'zing tosh otsang deydi. U senga meva otadi-yu deydi. G'ibat qilganga, ey ustoz, sizniki bir joyda o'tirdim, rosa g'ibat qilishdi deganda uylarida eng o'zlari yaxshi ko'rgan qimmat tovoqlarini olib chiqib bergan ekanlar. O'sha g'ibat qilgan odamga buni podarka qilib berib kelgan va aytkinki, siz savoblaringizdan ustozimga podarka qilgan ekansiz, ustozim sizga bu podarkani berib yubordilar deb tovoq berib yuborgan ekan. Falon joyda sizni rosa g'ajishtilsa, xato bo'lmay xursand bo'l. Chunki sizning gunohlaringizdan unga uni savoblaridan sizga olib beriladi. Tayyor bu katta imkoniyatki, mani g'ibat qilaversin. Shuning uchun g'ibatchilar faqat minusda, g'ibatchilar faqat yutqizishda. Bekorga hali avliyo bir avliyoda aytib berdim shekilli. Ustoz bilan o'tiraylik, suhbatlashaylik desa shartim bor. Ana nima shart? Agar o'tirishlaringda g'ibat qilmasalaring keyin boraman derkan. Mana u taqvoda o'sha avliyo qilish shart emas-ku. U taqvoda biz ham qilaylik. Oshna hech kishi biz 11 kishimiz. Kelinglar, kelishib olaylik. 12-chi odam haqida gaplashmaymizmi? Erkakcha so'zmi, mo'mincha so'zmi? Bo'ldi. 12ta 11ta odammi? Bo'ldi. O'sha yerda yo'q, 13-chi odam haqida gapirmaylik, tamam. Mana mana biz yutug'imiz bo'ladi. Mana masalan qaysidir gunohlardan jirkanamiz-ku, ha? Nimaga g'ibatdan jirkanmaymiz? Al-g'ibatu ashaddu minaz zino, zinodan yomon dedilar Rasululloh. Zinodan yomon gunohdan saqlanadigan musulmonni 0.001% tashkil qiladi. Janoza odamlarida Xudo bizga shunaqangi imkoniyat berdiki, alhamdulillah, bu juda katta imkoniyat. O imkoniyat nima? Biz tiriklarni qilgan yaxshi amallarimizdan, biz aqidamizda shu, biz duolarimizdan o'liklarimizga manfaat bor. Xudo Qur'onda o'rgatgan buni. Ta'awudu billah, robbana g'ufir lana va li ixvonina allazina sabaquna bil iymon. Ey Allohim, Xudo Qur'onda bizga duo qilishni o'rgatyapti. Shunday duo qilinglar, ey Robbimiz. Birinchi bizlarni kechirgin va bizlardan avvalin iymonli o'tganlarimizning gunohini kechirgin deb so'ragin deydi. Bu nima degani? Bizdan avvalgi o'tib ketganlarimizni Xudoga yalinaversak, Alloh ularning gunohini kechiradi degan. Bu katta imkoniyat bu. Sabab o'lim bexos keladigan narsa bo'lganligi uchun kimdir qaysidir gunohlarga tavba qilmasdan vafot qilishi ko'proq aniqroq. Ko'proq aniqroq tavba qilmaslik. Faqat u duolar banda bilan Xudoning orasidagi gunohlarni kechirilishiga sabab bo'ladi. G'ibat kechirmaydi. Dunyo to'planib duo qilsin, g'ibat kechirilmaydi. Dunyo to'planib duo qilsin, birovni haqqini yegan odamni gunohi kechirilmaydi. Banda bilan bandaning orasidagi gunohni azlar, shuni tirikligimizda g'animat bilib, Rasululloh alayhi vasallam aytganlar, ajjilu bit-tawbati qoblal maut dedilar. O'limdan oldin tavbaga shoshilib olinglar, tavbani tezroq qilib olinglar deb. Bugun tirikmiz. G'ibat qilgan odamlarimizni oldiga uyatmay boraylik. Kechirim so'rab olaylik. Qiyomat kunida sharmanda bo'lgandan ko'ra, qiyomat kunida do'zaxda azoblangandan ko'ra bugun mayli xijolat bo'ling. Ochig'ini ayting boring. Ochig'ini ayting demaydi, ochig'ini aytib borib aytaylik. Men sizni g'ibat qilib qo'ydim. Yoki bir odob bilanmi, yo bir qanaqadir xijolatchilik bilan bo'lsa ham bitta joyda sizga gapirib qo'ydim, rozi bo'lib qo'ying deb uyalmaylik, qo'rqmaylik. Meni tarsa ko'rib olsin. Lekin rozilik so'rab olaylik. Chunki agar tanimizdan ruhimiz chiqadigan bo'lsa, qo'ying birovni oldiga borib, eshigini taqillatib, chaqirib chiqqandan keyin ko'rishib, yaxshimisiz, tuzukmisiz, meni kechiring deyishni qo'ying. Ruhimiz chiqqandan keyin eng kichkina zikr bo'lgan bitta Alloh degan so'zni aytolmay qolamiz. Unda kech bo'ladi. O'lik qatta Alloh deyiladi. O'lik qatta tahorat qilinadi. O'lik qatta kiragan namoz o'qing. Endi bitta Alloh degan so'zni aytolmagan mayyit, o'lik qanaqasiga borib, aka meni kechiring, men o'lgandim, men sizga g'ibat qilib qo'ydim deyiladi. G'ibat, yana qaytib aytaman, zinodan yomon gunoh bu.
tavba qilaylik, xudoni qilma degan ishini qilib qo'yganimiz uchun va uyalmaylik. Shunda kim meni g'ibat qilgan bo'lsa, men roziman. Qilgani aniq. Bo'lgan eshityapsiz. Va bitta yo'qlardan ham roziman. Mayli, mendan kelib kechirim so'rasiz qiyin. Juda qiyin, lekin men roziman. Hadisga muvofiq. Nimaga Rasululloh alayhissalom kechiringlar, kechirilasizlar dedi. Kechirimlik bo'laylik mana siz kim? Endi men bitta juda ko'p meni taniyman, ko'z tanishim. Biror qalayni men g'ibat qilgan bo'lsa, mendan ham rozi bo'linglar. Chetdan chiqityadimi, masalan, oshnalaringizdan so'ring. Oshna men sizni g'ibat qilgan bo'lsam kechirding, so'ring, uyatmang. Uyam sizdan kechirim so'rasiz, siz ham kechiring. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, endi bu mana o'lim degan narsa katta bir musibat bo'lganligi uchun hatto bir Rasululloh alayhissalomda aytadilar hadislarini, kim agar musulmonga bir kulfat, mashaqqat, tashvish, xafachilik, g'am yoki bir qanaqadir xafachiliklar kelgan bo'lsa dedilar, agar shuni Allohdan deb biladigan bo'lsa, o'sha sababli Alloh gunohlarini kechiradi dedilar. Ya'ni bu degani nima degani? Bizga kelayotgan musibatlar azlab bizni foydamizga ekan, zararimizga emas ekan. Tijoratimizni bitta hisob kitob qilavdik, minusda chiqdi. 10 million tiqqan tijoratimiz 6.5 million, 3.5 million pul yo'qib ketgan foyda tugun. Xudo Qur'oni Karimda aytadigan sazbila va la nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i va naqsin minal amvali wal anfus deydi. Albatta biz sizlarni sinaymiz deydi. Shunday narsalar bilanki deydi. Biz sizlarni mol mulklaringa nuqson yetkazamiz deydi. Oilalaringdan kimlardir jonini olamiz deydi. Ekkan ekinlaringa zarar yetkazamiz deydi. Va har xil xafachiliklarni beramiz. Vala nabluwannakum deydi. Biz bu bilan sizlarni sinaymiz deydi. Xuddi shunaqangi sinov paytida inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bu Xudoning ishi, biz Xudoning mulkimiz, bu Xudoning irodasi bilan bo'ldi. Biz bu narsaga sabr qilamiz. Alloh bizga nimani ravo ko'rsa, biz bunga rozi biz. Alloh bizdan rozi bo'lsang bo'ldi degan bandamga fabashshiri sobirin deydi Xudo. Ey Muhammad, sabr qilguvchi bandalarimga jannat xabarini berib qo'ying deydi Xudo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga haqiqiy sabr musibat yetgan paytda o'sha zohotiya inna lillahi desa o'sha o'tadi degan ekan. O'sha paytlarda duo etib, uni so'kib, buni quylab yurib, udi, budi hamma ish bo'lib qolgandan keyin qo'lidan hech nima ish kelmay qolgandan keyin endi Xudodan deyish yo'q, sabr masul. Uyda o'tirdik. Xabar keldi Xudo xohlasa, ha desa, ukangni, bolangni, nevarangni yoki kimdir mashina uribdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Tur endi ketdik. Biror ting shopirga o'g'itsin, qara. Chunki rolda yurgan odam o'rdakni ko'rsa to'xtayapti-ku, to'g'rimi, noto'g'rimi gapmi? To'g'ri. Bitta itni ko'rsa to'xtayapmiz-ku. Qanaqasiga bitta odamni bir odam o'zini-o'zi urib yuborishi mumkin? Atoyim. U kinolarda bo'ladi, u jonga xas qilishlar. Birorta odam mana shuni uraman deb kelmaydi. To'g'ri, yo'l qoidasiga amal qilmagan bo'ladi. Endi bizda palakan, yo'q, palakan bu taqdir bu. Ana o'sha joyda borib, faqat o'zimizga, shopirga ham sabr tilab, hamma uni chiroyli hal qilish, mana mana shuni sabr deydi. Ya'ni Alloh bizni haligi oyatdagi bizni sinayman degan ishlardan bittasi mana shu janozamizga tegishli bo'lgan. Bizni Alloh yo bizni o'zimizni yo oilamizdan kimidir jonini olib turib bizni sinarga. Qani nimadirki? Chunki Xudo aytdi, "Meni iznimsiz hech kim o'lmaydi" deydi. Biz ham Xudoning izni bilan o'lamiz. Uyimizdagi agar bo'lib o'tgan o'limlar bo'lsa, bu ham Xudoning izni bilan bo'lgan. Qanaqasiga Xudoyimiz qilgan ishga biz qanaqasiga har xil gaplar gapirishimiz mumkin. Buni ayollarimizga ham yetkazishimiz kerak. Endi nima qilaman? Dadajon, buvajon, tashlab ketdingiz, meni birga olib keting. Mana janozalar borganda eshitdim-da, xulom echan dedi. Meni birga olib keting, men chidalmayman. Qaqa birga olib ketadi? Shu gapni jiddiy qabul qilsin-chi, Azroil. Qaqa birga ketadi? Nimaymiş, buvam o'rniga meni jonim olmaysanmi? Ey, yapaganni yapiravermaydi bu gaplarni. Ayollarimizga yetkazib qo'ydik shu narsani. Xudoyim, senga shu bolam kerakmidi? Mana bir go'day bola o'tdi, janozasiga boruvdik. Xudoyim, senga shu kerakmidi?
Xudoga nima kerak? Bitta burni oqayotgan bolamiz Xudoga kerak qopti meni. Xudo oyatda aytib turibdi-yu, menga hech nima kerak emas deb turibdi-yu, g'amiyun anil alamin deb turibdi. Bütün olamdan ben behojatman deyapti Rabbimiz Alloh. Allohga hech nima kerak emas. U qo'ying burni oqib turgan go'day bolam professor ham kerak emas. Kandidat nauka ham kerak emas Xudoga. Dunyoda hozir yashayotgan 8 milliardga ham odam ham kerak emas Xudoga. Shuncha Rasulullohning tilini tiy, man kafil jannatga kirasan deganlar. Mana uni tiy deganlar. O'sha ayollarimizga mana shu gaplarni yetkazib qo'yaylik. Chunki musibat paytida ayollarni topayotgan gapini hali yoqam ushadim deymiz-u, qattan topyapti shu gaplarni deysiz-da. Shunaqangi she'rlar to'qib, ketiga shunaqangi ulanadi, addagi fasohat, balog'atlarni eshitsiz hayron qolasiz. Eng achinarli holati hammasi gunoh gaplar, yomon gaplar. Bu mag'rur gaplar. Xudo saqlasin. ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل